24-yil 6-aprelda xudo xolasa bismillah rahmon rahim deb yaxshi videoni boshda obunachilarim uchun, qadrdonlarim uchun, o'zimi akaxonlarim uchun do'stlar zo'r videoda ko'rishtiribman. Sababi bu video birovni kavlash, birovni ko'tarib ochish yoki birovni g'ibat qiladigan video emas, foydali, manfaatli video. Foydali, manfaatli degan gapni hamma videomda pastda ko'rsataman, chunki do'stlar oddiy mana boshqa bir kanallarni ko'ringlar, meni kanalimni ko'ringlar, birovni g'ibat qilish, boshqa narsa qovlash degan narsa yo'q. Faqatgina faqat xalqqa yordam berish, yordam berganda ham do'stlar o'zimizga o'xshagan qiynalib, noldan ko'tarilayotgan, o'z peshona terisi bilan halol mehnat qilayotgan akalarimizga foydali video chiqarishda davom etamiz. Inshaalloh tekshirilgan, hamma yo'q mushni qilingan kafolatli do'stlar va hozirgi kunda ko'pchilik akalarimiz ham shu ishdan foydalanayotgan. Ko'rib turgan binolar ko'rgan bo'lsangiz do'stlar anchagina eski. Lekin bu eski bino bo'lgani bilan do'stlar bu yerda oborot katta. Ya'niki do'stlar soqqani topish, pulni qiladigan akalarimiz o'tiradi. Xullas bu ish bilan shug'ullanadigan odam yutkizmaydi bu bir akalar. Foydasi normalli qoladi ikki. Kerak bo'lsa do'stlar mana yaxshi kunda turibman shu ishni orqalaridan tepamda xudo turib agar yolg'on gapirsam. Bundan oldingi videoda ham ko'rsatganman. Qozog'istonga qatnaydigan akamiz yig'ishtirib Qozog'istonda o'zini ota-onami bola chaqam oldida shu biznesni qilaman deb qilib yuribdi shu biznes. Imina shu yerli do'stlar. Biz hozir Namangandamiz, Namanganda Uchqo'rg'ondamiz do'stlar. Bemalol kelishlar mumkin. Bugun sizlarga xudo xohlasa ajoyib biznesni ko'rsataman. Do'stlar, siroga o'tmaydi, sasimaydi, bijimaydi, haliga zararga kirmaydi. Bo'lganda ham bu biznesni qilsanglar o'zini o'zi qoplaveradi. Ya'niki do'stlar, adashgan holatda ham hali qolg'onlardan ham bemalol o'zini o'zi qoplab ketadigan biznes. Shuning uchun hurmatli vatandoshlar, videoni boshda yaxshilab bitta duo qilib qo'yinglar. Yaxshi kunda turibsizlar mana ro'zay Ramazon oyida do'stlar. Yaxshilab bitta niyat qilib qo'yinglar. Abdushi chindildan kommentariyaga mashincha qilib yozib qo'yinglar do'stlar. Bu dunyoga kelgan odam hamma o'zlaridan qolar gap yo'q. Yaxshi yashagisi keladi, ota-onasini bag'rida, bola-chaqasining rohatini ko'rgisi keladi. O'zi aslida hammani bitta maqsadi pul do'stlar. Libboy narsa borib pulga qadaladi. Davolanish ham borib pulga qadaladi do'stlar. Birorta joyda ishlasam, birorta joyda yashasam borib pulga qadaladi. Agar gapim noto'g'ri bo'lsa, yo'q aka, pulga qadalmaydi deb yozinglar do'stlar. Kerak bo'lsa, agar banisalarga borsanglar hamchi borib, doktorlar, siz davolovchi doktorlar, sizni cho'ntagingizda pulingizga qarab sizga munosabatini ko'rsatadi. Pulingiz yo'qmi shunday bir chekiga surib qo'yadi do'stlar. Shuning uchun hammasi o'zimizga bog'liq, harakat qilishimiz kerak do'stlar. Bosishimiz kerak, motivatsiya olishimiz kerak. Mahallada yurgan, ko'chada yurgan akalarimizdan, katta-katta mashinalarda haydab yurgan akalarimizdan, "Yo'q, bu qanday pul topyapti?" deb ashlardan motivatsiya ol, harakat qilish kerak do'stlar. Harakat qilish kerak. Yana bitta narsa bor do'stlar. Yana bitta narsa bor. A men o'qigan biznesni qilaversam, hamma shu biznes orqasidan kuchayib ketaversa, a kimga nol qoladi u biznes? Yana konkurent ko'payib ketadi. Yana bitta narsa bor do'stlar, konkurent ko'payganidan libo'y sohada do'stlar. O'zingizning ishingiz mutaxassis bo'lsangiz, pulni o'zi olib kelaveradi jigarda. Shuning uchun unutmanglar, hozir bugungi temamiz biznes do'stlar. Bu biznesda ham agar mutaxassis bo'lsangiz, libo'y menman degan konkurentingizni yorib soqqani qilaverasiz. Libo'y mana o'qituvchi bo'lsangiz ham soqqani yorayotgan o'qituvchilar bor. Doktor bo'lsangiz ham doktor. Shoferlarda ham kerak bo'lsa oyiga 12 million, 15 million topadigan odam. Demoqchi bo'lganim, libo'y ishda mutaxassis bo'ling, o'zingiz ustingizda ishlang, havas bilan qarang do'stlar, motivatsiyani bemalol qilaveramiz. Bugun xudo xolasa Namangandamiz, video zo'r bo'ladi, bomba bo'ladi. Telefonni do'stlar qo'limda ko'rsanglar, qo'qqis video zo'rligidan tushib ketish mumkin. Shuning uchun bunday yonbosh qilib turib, chatga qilib bunday tiyab qo'yib qo'ysanglar bo'laveradi. Yoki televizorga bitta qo'yib olinglar, oilaviy dasturxon ustida bemalol ko'raverasiz. Mana endi ketdik do'stlar. Ko'p gapirdim, lekin foydali do'stlar maslahatlar bo'ldi. Ko'ringlar. Bu yerda do'stlar germetika bor. Bu do'stlar o'sha biz aytadigan biznesda asosidan biri bo'lsa, shunga haligi pokey singari yumshoqligini ta'minlab beradi. Do'stlar, hamma biladigan balgarka va bu tomonda o'sha trubalar, ya'ni santexnik ishlatiladigan trubalar. Va bu tomonda endi rozetka do'stlar. Bu nima deganlarga jigarlar, bu akar ko'rib turganlardek maska. Maska bu ham o'zida ishlaydi. Bu akar saqich. Saqichda ham o'zining ishi bor, uni ham video davomida tushuntiramiz. Demoqchi bo'lganim, hozir ko'rsatayotgan narsalarim hech kimga nima deydi, begona emas. Hamma biladi do'stlar, yosh bola ham biladi, maktab o'quvchisi ham biladi. Xuddi shu narsalar orqali oyiga do'stlar kerak bo'lsa 1000 dollar, 1.5 ming dollar pul topadigan akalarimiz bor. Qanday qilib Mahmudjon, men tasavvurimga sig'dira olmayapman deganlarga hozir men sizlarga noldan hammasini tushuntirib beraman jigarlar. Xudo xolasa O'zbekiston Respublikasi bo'ylab bemalol nomerlarga murojaat qilasizlar, bu biznesimiz haqida ma'lumotlar beramiz do'stlar. O'sha biznesni sizlarga o'rgatib ham qo'yamiz. O'rgatish tekinga do'stlar. Tekinga, mutlaqo tekinga. Bir so'm pul topilmaydi do'stlar. Bir so'm pul olinmaydi. Shuning uchun 12 yo'llardan bemalol murojaat qilib kelaverasizlar.
Tak, hayrat aka endi kelyan ekan. Siz bilan hozir birgalikda, hurmatli vatandoshlar, assalomu alaykum. Tinchmisiz aka? Bo'lyapti. Nima gap? Bo'lyapsizmi aka? Charchamayapsizmi? Mikrofoningiz qalay ishlayaptimi? Ishlayapti, xudo xolasa. Jigarlar, hayrat aka, mana xudo xolasa nechta vatandoshlarimizga shu biznesni orqasidan pul topishini ta'minlab, chiroyli qilib yetkazib beryapti. O'zbekiston bo'yicha bu biznesni o'rgatib ham qo'yapti, apparatlarini yetkazib ham beryapti. Nechta nechtasi g'ayrat aka orqali do'stlar pulli bo'lib soqqana qilib yozdi. Hozir ham mana keluvdim, kelinlar turgan ekan. Video qilay dedim, endi har xil odam bor, videoga tushkisi keladi, tushkisi kelmaydi do'stlar. Avvalan bor xudo, hammani rizqini xudo beradi do'stlar, lekin bitta musulmonni sizni rizqingizga sabab chiqib qo'yishi mumkin. Ya'niki, siz harakat qilasiz, sababini qilasiz. Hozir bitta musulmon kelib sizga sababchi bo'lib qoladi. Mashina shu apparatni oldim, mana men chopib ketdim deganlar ham bor bo'lsa. Shuning uchun harakat qilinglar, videoni like bosib boshlaymiz degani. Like bosish avvalo tekin degani. Hayratiga bir ko'rishmaysizmi obunachilar bilan aka? Assalomu alaykum, Mahmudjon siz kanalining obunachilari. Mana sizlarga bugungi videomiz mavzuini qilamiz. Osha yangi biznes emas, osha o'tkirayotgan biznes. Hop, mana video davomida ko'rsatamiz, masalan, tushuntiramiz. Bo'lganda ham hozir do'stlar, bu yurib turgan biznes. Bunda hali kasod bo'lib qolishi mumkin degan emas. Odamlar qilyapti do'stlar, qilib turgan, yurib turgan biznes va o'sha aytib o'tganimdek, bu biznesni boshladinglarmi? Yaxshilab o'rganinglar, ishga mehr berib, tovarni chotki qilsanglar, akalar kerak bo'lsa 10 ta turgan bo'lsa, 10 tasidan ham o'tib kelib siz tovar yozib ketadi. Bu imni bo'lgan narsa, buni ham video davomida chotki qilib tushuntiramiz. Aka bo'lmasa kamerani olaman men, hozir chotki qilib bir boshdan. Bitta narsa bor-da, g'ayrat aka, siz bilan mana xudo xolasa nechinchi, 4-mi, 5-chi video olishimiz aka. Demoqchi bo'lganim, obunachilar menga birinchi o'rinda hamma narsadan kerak bo'lsa aka puldan ham, chunki shular poddeshka qilyapti, kanalni obunachilarini ko'paytiryapti, shular orqali shular sababchi shu O'zbekistonda yuribmiz. Demoqchi bo'lganim, hozir video qilamiz aka, videoda aytgan gapingiz bilan ertagilar bizni akalarimiz, opalarimiz kelgandan keyin yoki telefon qilgandagi gapingiz birga bir tushish kerak. Yo'q, bizda gap bitta bo'ladi. Aslida siz ham uyalib qolmaysiz, men ham uyalib qolmayman, o'rtada hech kim olmayman. Do'stlar, mana akamiz oldiga o'tib qo'ydik. Xudo xolasa bemor kelaverasiz, bitta bo'ladi, chotki bo'ladi. Aka, narxlarini ham kelishtirib berasiz, chotki. Bo'laveradi. Qani, ketdik. Xo'p, hurmatli vatandoshlarim, sizlarga hozir chotki qilib ko'rsatib, hammasini. Bo'lmasam aka, ichkaridan boshlaymiz-a? Ha, mashinadan boshlab kelaveraylik. Tak, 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 ichkaridan boshlaymiz deganlar. Tak, bu qanaqa apparat endi aka? Birinchi marta ko'rib turganlar bor, 10-chi marta ko'rib turganlar bor. Mana bo'ladi, mana hozir tashqarida ham serob hozir ichkariga kirib qo'yamiz panaga. Bu mashina bitta qolibdi. Xo'p, buni ikkita profillik qilib qo'yamiz. Mana bu yerda ikkita profillik razmerlari bir xil. Aka, birinchi o'rinda penoblok nima degan savolga javob bering obunachilarga. Penoblok shu gipsdan tayyorlanadi asosan. Gips sement penasi, suv, ozgina sement qo'shiladi. 1 kg, 2 kg maliga nimaga qarab ketaveradi. Hozirgi kunda g'ishni ancha sindirib yuborgan. Bu o'sha nima dedi? Qurilish mahsuloti, ya'niki o'sha imorat ko'taradigan bo'lsa yoki boshqa narsa ko'taradigan bo'lsa yordam beradigan g'isht o'rnida ishlatilayotgan ham arzon, ham hamyonbob narxlarda chotki qilib ishlanayotgan penoblok do'stlar. Ushbu penoblok g'ayrat aka aytmoqchi, mana shu ko'rib turgan apparatlar tayyorlanadi. Bu apparat ham haligi dahshanda apparat emas do'stlar, ishlaydigan apparat emas. Oddiy o'zimiz mana yoshligimizda g'ishtni qolib to'qiyardik, yog'och qolibdi. Hozir xuddi shuni takomillashgani bu temir qolib do'stlar. Ko'rayotgan misal, penoblok xuddi shunday bo'ladi jigarlar. Mana holatlari. Gap yo'q. Nima deyadingiz endi g'ayrat aka? Mana shu hozir razmerlari bir xil ichi hammasi, qoliplarimiz, listlari ham hammasi bir xil. Faqat tashqi ko'rinishlarini o'zgartirish kiritilgan. Xo'p. Bitta profilligi bor, ikkita profilligi bor. Har bitta ko'rsataman. Chokiga har bittasiga profil qo'yilgani bor. Video davomida ko'radi, lekin ko'rgandan keyin tushunishadi. Tushunarli. Bo'laveradi. Do'stlar, bu tomonda o'sha aytib o'tilgandek mana kompressorlari ham turibdi, jigarlar bu tomonda mana tayyorlari ham turibdi, tumba pumba ham yo'q turibdi. Bu mashq qoliplarimiz mana 40 ga 50 razmerdagi qoliplar. Aha. Tumbalar ko'rsatayotgan tumba latoylari ham bor buni. Tumba latoylarini ham ko'rib. Bular kimdirlar 40 ga beton quyib, 40 ga razmerga aytadi. O'shanga 40 ga razmerga zakazga tayyorlab qo'yganmiz buni. Aha, aha, tushunarli. Uni razmer kimgadir 40, kimgadir 35ligi, kimgadir 37lik farqi yo'q. Xo'p, zakazga qarab uni tayyorlab beraveramiz. Demak, do'stlar, razmerda nechiga necha desanglar, chotki qilib tayyorlab beramiz. Muammosi yo'q do'stlar, O'zbekiston Respublikasi bo'ylab yetkazib beramiz jigarlar. Mana ko'rib turganlaringizdek, bu yerda pinalar turibdi, maxsus o'sha nimalarni tashqarida ham ko'rsatamiz do'stlar. G'ayrat akamiz birovdan olib sotib unaqa emas, shaxsan o'zlar qo'r mehnati bilan tayyorlab do'stlar, o'zlari yasab, mana xuddi shu joyda mana ko'rayotgan bo'lsangiz, dazmonlar ham qizib yotibdi, mana shu yerda yasab do'stlar, sizlarga yetkazib beradi. Mashina sexini ham masalan qiziqqanlarga aytib qo'yaylik, sexi bor. Xo'p.
Ana stanoğu, ona mı diye akeler gibi, bunu yengi rakla verirler. Hop. Bu ne böyle akeler işte, çünkü soğun sekhniyem. Dostlar bana, soğun işler çıkarış aparatı iken bu, yesi çoğu bunu yem, kana kılıp kılış, hem uygun örgatıp koyarsınlar. Örgatıp koyuladı bunu. Örgatıp, çotki kıbiramız dostlar, muamması yok, bimol muradik klasa. Seriyolar gibi, bağlap koyuladı mı? Seriyolar gibi. Bir yem akeler, telefon kısaylar, yana da hem çöntürüp biramız dostlar. Mutamanda bana sizlerge. Polni akar chatki qilib taxlab qo'yishgan. Kraskaga tayyorlanyaptilar. Kraska qilinadi bularga. Bolt yakasi o'rnatib, krasker qilsaymiz bularga. Xo'p, mana do'stlar. Ko'rib turganlardek holatlari, ko'rinishlari, yon tomonlari. Ichlarini ham Mahmudjon deganlarga do'stlar, ichlari ham xudo xolasa tekis chatki chiqqan. Yon tomonlardan ko'rinishlari ham do'stlar, bu tomondan holatlar. Gap yo'q. Asosiysi mana jigallar, ko'rib turganlardek komplektlarimiz bor. Shamol bo'lyapti, shamolga qaramasdan jigallar biz videoni qilyapmiz. Shuning uchun like'ni bosib qo'yinglar. Ancha muncha ovoz uzilib qolsa bizdan emas. Ya'niki do'stlar, sabr buyog'i endi. Chep qaysi komplektdan boshlaymiz? Ketaveraylik mana komplekt bor mana. Aha. Va siz hozir ichkari ko'rsatganingiz qoni bitta profillik. Hop. Bu aytdim, hammas bir xil g'azmida, listlari ham bir xil. Aha. Hamma yo'g'i bir xil bo'ladi, faqat sal oddiyroq ishlangan bu. Hop. Ancha yillardan beri faqat shundan kelgan, faqat endi yana takomillashib profilla qo'shib borilyapti. Mana do'stlar. Buning ichida ham hamma komplekt bor. Gap yo'q. Kompressori, mikseri, pena generatori, tumbasi, latogi, geli hammasi ichida. Mana shu yerda yetkizib beriladigan polni komplekt turibdi shekilligi aka meningcha. Ha, mana shu yerda hamma yo'g'i bor. Mana bu alishi shannerlik hali oshiq-moshiqlik deganimiz. Aha. Bola profilli ishlangan, tagi ham profil. Xo'p, mana do'stlar ko'rib turganlardek holatlari va bu tomondan mana ko'rib turibsizlar. Polni ka profilli sharnerlik. Rezinkalari bo'ladi tagida, o'g'liga oqmaslik uchun. Xo'p. Buni mana shu komplektni polnashga, rastor bo'chga, mana shu kompressor, mikser, pulizatori. Mana do'stlar, hamma yo'q, ichi xullas komplekt to'liq bo'ladi, o'g'liga. Nech pul endi bu, aka? Bunimiz mashinada joydan $800 beryapmiz. Xo'p. Dastavkasi endi masalan joyga qarab kelishilaveradi. Aha. Voxaga endi $950 qilib beryapmiz dastavkasi bilan. Xo'p, xo'p, xo'p. Shuning uchun qimmat 2 million, 2.5 million yo'lkira olyapti. To'g'ri ekan. Bunimiz ashe bayda $850 joyda kelishiladigan joylari bo'ladi o'zi. Voxaga $950. Bunimiz mono komplektimiz bayda $750. Buni ham kelishtirib beryapmiz bayda joyda. Aha, tushunarli. Dastavkasi endi vodiyning ichiga arzonroq. Bu nimaga $750 aka? Bu endi bunga aytdimki, bu belida bitta profillik. Ha, ha, ha. Hammasi bo'ldi, aka, hamma yo'g'i bo'ladi, bitta qornida profil bo'ladi. Xo'p. Tagida purti bo'ladi. Tushunarli. Lekin listlari o'sha bir xil razmida nimasi bo'ladi, hali bunga parashlik, unga qalinlik ishlatilmaydi. Gap yo'q. Gap yo'q. Hurmatli vatandoshlar, ko'rib turganlardek mana sizlarga bitta komplekt ichida 3 ta qolib, bitta do'stlar, bochka va do'stlar, pulizator, bu yerda mana nima edi aka, miksermidim? Mikser, aha. Mikseri do'stlar va do'stlar, bu kompressori hamda pena generatori va jigarlar, bu nima? Bu tumba. Latogi. Tumbasi bor, ha, tumbasi ham bor edi. Tumbasi ham bor do'stlar. Tumbasi, geli. Aha, bo'laveradi. Geli ham mana shu. Geli ham podarki. Geli ham do'stlar podarga. Bundan nechta g'ish chiqadi aka? Bundan gelidan 1000 ta g'ish chiqaveradi. 1000 ta g'ish chiqaveradi. Gap yo'q. 1000 ta chiqadi. Do'stlar, kelgan bo'lsalar O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. Muammosi yo'q chiqganlar bemalol telefon qilib aloqaga chiqib olib ketaverasiz. Xo'p, endi G'ayrat aka yana bitta savol aka, global savollardan biri. Bo'ldi, gap yo'q ekan Mahmudjon. Bu nimani oldik biz? Apparatni oldik. Qanaqa bo'ladi? Bizga buni kimdir o'rgatib qo'yami deganlarga nima deymiz aka? Masalan, bayram menga olib kelib bering deb zakaz qilishsa, biz o'zimiz olib borib, tagi ustunlarini qilib, quyishlarni o'rgatib, aha. Bo'lma, o'rganib oldim desa, keyin ketaveraman. Bunaqa muammosi bo'lmaydi. Gap yo'q. Bir narsa sira-sirani olib qolib yoki bir narsasini yashirin narsalar yo'q. Tushunarli. Do'stlar, hamma yoqda o'rgatadi, noldan polni o'rganib olishlargacha o'zlar yordam qiladi, bemalol murojaat qilasiz. Aka qarang, hozir masalan 2 ta odam ertamadan kechgacha shu ish bilan shug'ullansa, sof foydasi necha pul bo'ladi? Shundan gapiring. Qarang, 2 ta odam o'zlari quyishsa, uylarda o'zlari ishlab chiqarib, o'zlari quyishsa, g'ish 5.5 ming so'm, 6 ming so'm atrofida tayyor bo'ladi. Xo'p. O'zlari hali ishchi kuchsiz. Uni o'zi 10 ming so'm sotilyapti. Aha. Agar odam solishsa, shu 7.5 ming so'mgacha, 7200 so'm, 7300 so'mgacha tayyor bo'lyapti. 2.5 ming, 3 ming gacha foyda qiladi endi odam ishlatsa. G'ishda tayyor bo'lishi 5.5 ming so'm, 6 ming so'm. Beshta o'zini tayyor bo'lishi. Bu haliga
Küçük küçüklüğünde abi koşulu var olarak az gene. O günde ortaça bir boşlanışı gibi 500 dolar topsa bilir misin şimdi? Kare bana uzlar kıyışsa 6000 somga tayyor bo'lsa qimmatroq bor tayyor bo'lib qolgan zotlar ham sifatini zo'r qilib buni hozir 3 ta g'ish chiqadigan hisoblaganmiz bitta qopda. Hozir 3.5 ta g'ish chiqaryapti ko'pchilik. Biz 3 taga o'rgatyapmiz. O'ta sifat zo'r chiqadi 3 ta. O'shanda kuniga 200 ta kamida quyadi. 250 ta 300 tagacha quyadi. 2 kishi. 250 ta quyganda ham 4000 somgacha 3.5 ming somga foyda bo'lganda ham 400 ming 500 ming bir kishiga har kuni bor. Tushunarli. Tushunarli. Do'stlar, bemalol murojaat qilasizlar, ko'rib turganlaringizdek, xudo xolosa, chatki qilib narxlarni ham kelishtirib beramiz. G'ayratiga xudo xolosa, mo'shni qidirasizga kelishtirib, akalaringizga. Haliga bitta nimada ishlab qolmaydi u. Aha. Og'i narxini kelishib ketaveradi. Aha. Qariyatini boshqasini ko'rib olishadi mana. Qarang, Qirg'iziston, Tojikiston, boshqa joylarga ham yetkazib beraveramiz. Yo'q, masalan, Qirg'iziston, Tojikiston, Qozog'istonga ham olib ketishyapti o'zi. Aha. Granitsagacha hammasini hali neytralga dedi-yu. Ha. Neytralgacha olib kirib, mana shu yerda ko'rib oladi, keyin mana shu yerda pulni berishaveradi. Gap yo'q. Hurmatli vatandoshlar, menimcha video foydali bo'ldi. Qaratgan nomerlarni qoldiraman jigarlar, bemalol murojaat qilaverasizlar akalarim. Chotki qilib sizlarga moshni qilib, nima dedim? Yetkazib, hamma yog'ini chotki qilib beramiz deganlar. Demoqchi bo'lgan video foydali shamol bo'lib ketayotgan bo'lsa, albatta like bosib qo'yinglar. Oson bosib qaratgan mana o'zlar shu yerda shaxsan o'zlari telefon nomerini ko'taradi, bemalol gaplashaverasiz. O'zlar yotqizlar Mahmudjon sizlar bilan birgalikda kanalga obuna bo'lamiz, like bosib qo'yish esdan chiqmasin. G'ayratiga chotki qilib rasmiy endi narxlar. Ramazonda yana ham arzon qilamiz. Addushi, bratlar gazini bossinglar, o'zlar yotqizlar. Rahmat sizlarga.